Dubay. Dunyodagi eng hashamatli shaharlardan biri ekanini bilsangiz kerak. Bu yerda deyarli doim a'lo ob-havo, porlab turgan osmono'par binolar va rivojlangan texnologiyalar bor. Shu sababli bu shaharga dunyoning turli burchaklaridan millionlab sayyohlar keladi. Shuningdek, bu yerda dunyodagi eng hashamatli mehmonxonalarning ba'zilarida juda katta savdo markazlari mavjud va go'yoki bu yer aholisi boylik ichida yashayotgandek tuyuladi. Agar siz u yerda bo'lgan bo'lsangiz, tabriklaymiz. Chunki bunday go'zal joyni ko'rgan inson uni osonlik bilan unutmaydi. Agar hali borib ko'rmagan bo'lsangiz, xafa bo'lmang. Hozir sizni shu yerdagi Namo shahar bilan biroz tanishtiramiz va faqat shu yerda ko'rishingiz mumkin bo'lgan narsalar haqida aytib beramiz. Aynan shu yerda siz dunyodagi eng g'ayrioddiy narsalarni uchratasiz. Qiziq bo'ldimi? Demak, siz like bosing, biz boshladik. Dubayda ko'rish mumkin bo'lgan 10 ta narsa. Birinchisi, jinoyatchilik darajasi. Odatda shunday boy shaharda tartibsizlik va jinoyat ko'p bo'lsa kerak deb o'ylash mumkin. Ammo bu yerda buning aksi. Dubay musulmon qonunlari va shayx boshqaruvi ostida bo'lgani sababli jinoyatchilik darajasi juda past. Bu shaharda odamlar eng kichik qonunbuzarlik uchun ham qamoqqa tushishi yoki deportatsiya qilinishi mumkinligini yaxshi bilishadi. Shu sababli qat'iy qonunlar Dubayni dunyodagi eng xavfsiz joylardan biriga aylantiradi. Aytgancha, shayx Dubay politsiyasidan juda faxrlanadi va tartib posbonlarining hashamatini sayyohlarga ko'rsatish uchun barcha imkoniyatlarni ishga soladi. Natijada bu yerda politsiya avtomobillari nihoyatda qimmat. Ular orasida Ferrari, Lamborghini va hatto Aston Martin kabi superkarlar ham bor. Keyingi qiziqarli jihat – aholi tarkibi. Bilasizmi, bu shaharning deyarli barcha aholisi muhojirlar. Dubaydagi osmono'par binolarda ishlaydiganlarning ko'pchiligi Hindiston, Pokiston va Bangladeshdan kelishgan. Umuman olganda, ular shahar aholisining katta qismini tashkil qiladi. Mahalliy emirliklar esa ancha kam foizni egallaydi. Biroq bu yerda farq juda katta. Ko'plab oddiy ishchilar og'ir va oddiy sharoitlarda yashab ishlaydi. Shu bilan birga mahalliy aholining ko'plab xarajatlari davlat tomonidan qoplanadi. Yuqori darajadagi xorijlik mutaxassislar esa juda katta daromad topishi mumkin. Inson huquqlari bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar bu yerda oddiy ishchilarga bo'lgan munosabatni ko'p bora tanqid qilgan. Ba'zi hollarda ishchilarning pasportlari olib qo'yiladi va ma'lum shartlarni bajarmaguncha qaytarilmaydi. Yana bir muhim jihat – qarz masalasi. Ko'pchilik davlatlarda qarz tufayli uy yoki mashinani olib qo'yilish haqida eshitganmiz. Ammo Dubayda buning o'rniga boshqa qattiq choralar qo'llaniladi. Agar siz kreditni vaqtida to'lamasangiz va kartangizda pul qolmasa, sizni qamoqqa olishlari yoki mamlakatdan chiqarib yuborishlari mumkin. Albatta, yuqori maosh, yaxshi ish va hashamatli hayot ko'plab xorijliklarni o'ziga tortadi. Ammo ayrimlar imkoniyatdan noto'g'ri foydalanib, oxir-oqibat yana o'z davlatiga qaytarib yuboriladi. Qarzni to'lash va uni to'lamaganligi uchun jazolar Dubayda shunchalik jiddiy muammo hisoblanadiki, ko'plab hashamatli avtomobillarni aeroportda tashlab ketilgan holatda uchratish mumkin. Sababi qarzga botib ketgan xorijliklar mamlakatni tark etishdan oldin mashinalarni tashlab ketishadi. Tasavvur qiling, dunyodagi barcha qurilish kranlarining qariyb 20% aynan Dubayda joylashgan. Bu shahar juda tez sur'atlarda rivojlangan va rivojlanmoqda. Masalan, Dubay metro soatiga 18 oy ichida qurilib bitkazilgan. Bu boshqa davlatlar uchun shunday loyiha uchun ketadigan vaqtning juda kichik qismi xolos. Hozir esa bu yerda dunyodagi eng katta ko'ngilochar bog'lardan biri qurilmoqda. U Walt Disney World'dan 2 barobar katta bo'lishi rejalashtirilgan va sayyoradagi eng katta yirik sayyohlik markaziga aylanish kutilmoqda. Har kuni bu yerga taxminan 20 ming kishi tashrif buyuradi. Shaharda sun'iy orollar ham mavjud bo'lib, ulardan eng mashhuri Palma Jumeirah hisoblanadi. Bu orolda hashamatli kurortlar va son-sanoqsiz villalar joylashgan. Uni qurish uchun 94 million kub metr qum keltirilgan. Bu hajm Empire State Building'ni 2 baravariga teng. Dubayda jamoat joylarida his-tuyg'ularni ochiq ko'rsatish taqiqlangan. Juftliklarning qo'l ushlab yurishi yoki o'pishishi kabi oddiy holatlar ham bu yerda jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Hatto bunday harakatlar uchun qamoq yoki deportatsiya jazosi berilishi ehtimoli bor. Hukumat faqat yopiq eshiklar ortida sodir bo'layotgan narsalarni nazorat qila olmaydi. Shu sababli mahalliy aholi ham, xorijliklar ham o'z uylarida istaganlarini qilishlari mumkin. Dubay doimo dunyoni hayratda qoldirishning yangi yo'llarini izlaydi. Hozir esa bu yerda iqlimi to'liq nazorat qilinadigan yangi shahar qurilmoqda. U hajmi jihatdan Monakodan 2,25 baravar katta bo'ladi. Bu shahar ichida konditsionerli ko'chalar bo'ladi. Odamlar bir binodan boshqasiga issiqqa chiqmasdan yurishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni siz xarid qilishingiz, ovqatlanishingiz va sayr qilishingiz mumkin. Hammasi quyoshning jazirama issig'iga chiqmasdan.
Ko'pchiligingiz Burj Al Arab haqida eshitgansiz. Bu dunyodagi eng hashamatli mehmonxonalardan biri hisoblanadi. U yelkan shaklida qurilgan bo'lib, Dubay boyligi va nufuzining ramziga aylangan. Bu mehmonxona mehmonlarga nihoyatda qimmat va albatta hashamatli xonalarni taklif qiladi. Ularning narxini hatto aytishning o'zi ham qo'rqinchli. Mehmonxonaning ichki bezagi ham juda qimmat. Interyer umumiy hisobda taxminan 1790 kvadrat metr 24 karatli oltin bilan bezatilgan. Tasavvur qiling, bu oltin bilan Mona Lizaning 46 mingdan ortiq nusxasini qoplash mumkin. Haqiqatan ham hayratlanarli. Ko'rinishidan Dubayning asosiy maqsadi doimo eng katta va eng zo'r narsalarga ega bo'lish. Avval aytganimizdek, bu shahardagi mehmonxonalar dunyodagi eng hashamatlilar qatoriga kiradi, jumladan Burj Al Arab. Bundan tashqari Dubayda aynan dunyodagi eng baland bino Burj Khalifa qurilgan bo'lib, uni 95 kilometr uzoqlikdan ham ko'rish mumkin. Bu bino 163 qavatdan iborat. Shuningdek, shaharda dunyodagi eng katta yopiq savdo markazi, eng katta akvarium, eng baland mehmonxona va hatto eng yirik yopiq chang'i kurort ham mavjud. Ha, adashmadingiz. Sahro o'rtasida chang'i uchish mumkin. Bunday narsani faqat Dubay kabi hamma narsaga qodir shahar qila oladi. Eski Dubay majmuasida hamma narsa bor. Kanat yo'llari, chang'i va snowboard trassalari, tubing zonalari, jihoz ijarasi va albatta sun'iy qor. Oltin esa bu yerda alohida mavzu. Bu yer aholisi oltinni juda yaxshi ko'radi va uni hamma joyda ishlatadi. Hatto mashinalarini va hammomlarni ham oltin bilan bezaydi. Ustiga esa olmoslar qo'yishadi. Dubay hali ham dunyoning eng yirik oltin markazlaridan biri bo'lib, har yili o'nlab milliard dollarlik oltin aynan shu yer orqali o'tadi. Bu hajm shunchalik ulkanki, uni yuzlab yirik hayvonlarning og'irligiga tenglashtirish mumkin. Mutaxassislarning aytishicha, Dubay yiliga 20 millionga yaqin sayyohlarni jalb qiladi va oltin savdosining asosiy markazlaridan biriga aylangan. Hozirning o'zida ko'plab hind zargarlari bu yerda do'kon ochmoqda. Chunki Hindistonda oltin xarid qilganda 10% qo'shimcha soliq to'lanadi. Dubayda esa bu yo'q. Shu sababli bu shahar oltin xaridi uchun yanada jozibador. Endi esa konditsionerlar haqida. Agar o'ylab qaralsa, Dubay infratuzilmasi atrof muhit nuqtai nazardan juda murakkab. Shahar sahro o'rtasida joylashgan. Bu yerda qum bo'ronlari tez-tez bo'ladi va harorat 49 darajagacha ko'tarilishi mumkin. Shu sababli konditsionerlar bu yerda zarur bo'lib, deyarli hamma joyda mavjud. Hatto ko'chalarda ham. Avtobus bekatlari ham yopiq va konditsioner bilan jihozlangan. Agar shahar doimiy sovutilmaganida binolar qizib ketishi, quyosh esa oynalardan o'tib odamlarni haddan tashqari qizdirishi mumkin edi. Shu sababli muhandislar binolarni sovutish uchun maxsus vertikal sovutish tizimlarini o'rnatgan. Bu tizimlar suvni yuqoriga chiqarib binolarni sovutadi. Har yili bu jarayon uchun millionlab litr suv sarflanadi. Agar bugungi video sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing va izohlarda Dubay haqida yana nimalarni bilishingizni yozib qoldiring. Qiziqarli gadjetlar, kelajak texnologiyalari va boshqa ajoyib yangiliklar uchun kanalga obuna bo'ling. Bugunga shu, xayr.